Namanganda bitta qilib chotga proyekt qilib beraman deyapti. Bilasanlar-ku, mashinani yaxshi ko'raman. Hozir bir daqiqa. Nega telefon qilib o'rasizlar? Ha deb. Yosh bola emasman-ku. O'zim bilaman, xo'p. Tinchlikmi? Kim bilan gaplashding? Ha, qo'yaver bittasi. Yo, xuddi dushmaning bilan gaplashganda gaplashding. Kim o'zi gaplashib qo'yaymi? Yo'q, onam. Izvorallar telefon qilaverib. Hozir onang bilan, rostdan onang bilan gaplashdingmi? Nima yosh bolamanmi, men ularga tushunmayman. Axir og'ayni, onalarni, otalarini bilasan-ku, ularning vazifasi shu. Ota-ona haqida sen nima ham bilarding? Og'zingga qarab gapir. Ha, o'rtoq, bunaqa demoqchi emasdi. Og'ayni? Shart emas. Shart emas. Sen mendan doim so'rarding-a? Bolaligim qanday o'tganligiga qiziqarding-a? Yaxshi, senga, sizlarga bu haqda aytib beraman. Meni bolaligim bolalar uyda o'tgan. Deddomda. Nomini xunukligini qara. Esimda. O'sha paytlarda turli xil ota-onalar bizlarni tishimizni do'riga, ko'zimizni nuriga qarab baholab olib ketishardi. Sho'rlik do'stingiz esa bu baxtdan har safar bebahra bo'lib kelgan. Sen bo'lsa bugun yuzimga tik boqib, nimani ham tushunarding degan. Aslida esa chindan mening o'rnimda bo'lganingda bu gaplarni aytmasding. Sen bizga suhbat boshida o'sha sevimli mashinangni ustaxonaga topshirganingni aytdingmi? Tasanno, qoyil. Ishonaman. O'sha ustalaring matohingni butun holatga keltirib berishadi. Lekin shuni unutma. Bir kun kelib ikki aziz insoning borsa kelmas joylarga ketishadiki, ana shunda butun dunyoni ostin-ustun qilsang ham hech kim ularni senga topib bera olmaydi. Ota-onangni qadriga yet. Meni safim esa bo'sh tursin. Yetimlik yuki og'ir. Buni ko'tara olmaysan. Yo'q. Mayli, men bora qolay. Yaxshi qol. Og'ayni, to'xta. Odammassan. Alo. Ha, ona. Qaytyapman. Ona. Iltimos. Meni kechiring.